O, mana ham chiroyli ekan. Ha polvon, laf tursiz baki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Menga bitta sumka kerak edi. Har yil o'rtoqlarim ustimdan kulishadi. Eski sumkada boraman aka. Hop. Bitta sumka kerak edi, arzonroq. Arzonroq. Bo'ldi, tanlang. Qaysi biri yoqyapti? Mana shu yoqyapti. Mana shumi? Ha. Bo'ldi, polvon. Necha pul pulingiz bor? Pulingiz sanang. Beraveraman, polvon. Pulim 30 ming bor ekan. 30 ming bo'lsa juda oz-u. Mayli endi ataganim bordi, sizga qilib beraman. O'qiysizmi ish qilib? Ha, o'qiyman. Bo'ldi, o'qiydigan bo'lsangiz men sizga shunday sovg'a qilib beraman. Cho'ntagingizni solib qo'yavering pulingizni, polvon. Rahmat amaki. Mana, polvon, yaxshi o'qiydi. O'ylaysiz, jo'latmasdan yaxshi o'qiydi, baholarda 5 baholarda o'qib, bo'pti, hop. Endi yaxshi bo'ldi. Ko'nglim dedi, xotirjam bo'ldim mana.